Assalomu alaykum do'stlar. Xo'p, nima desa bo'ladi, kripto olamida juda ko'p yangiliklar bo'lyapti. Oxirgi bo'lgan yaxshi yangiliklardan boshlasak. Xo'p, Mimifi o'yini ofitsialning kanalida. Har doim men faqat ofitsialning kanalidan olgan yangiliklarim aytaman. Xo'p, ya'ni o'zining ofitsialning kanalida, ya'ni Twitter, eski Twitter, hozirda X deb nomlangan. X'da aytishi bo'yicha, xo'p, nasib qilsa shu juma kuni qachon listing bo'lishi kunini aytishadi. Ya'ni juma kuni listing emas, juma kuni qachon listing bo'lishi kunini chiqarishadi. Ya'ni odamlarga aytishadi, ya'ni bizga aytishadi. Bu juda yaxshi yangilik. Xo'p, Mimifi o'yini. Mimifi'ni mana men silkasini qo'ygandim, bu yerda mana. Shunga bossalar ham unga kirasizlar. Xo'p, Mimifi o'yinida nima? Mimifi o'yinida ham shu boshqa o'yinlarga o'xshab, ya'ni tapirka bu. Ya'ni bu ham tapirka. Kirasizlar, tapirkaga bosasizlar. Buni ham o'zini kunlik kodi bor. Xo'p, kunlik kodi bor. U kim o'ynab turgan bo'lsa biladi, kim mening kanalimda bo'lsa biladi. Men kunlik kodini tashlayman o'zi har kuni. Xo'p, bu yerda shu tapilka. Xo'p, avtobotimiz bor. Bir kunda 3 ta avtobot beradi mana. 3 ta tapbot, avtobot deyiladi. Xo'p, kirasizlar, buni prosta olib qo'yasizlar. Xo'p, oldik. Keyin yana boshqasini olib qo'yasizlar. Bundan faqat bir kunda 3 ta beradi, xolos. Xo'p, Mimifi'da oxirgi yangiliklar bu yerda. Xo'p, spinlar, ya'ni aylantiradigan onlar chiqqan. Agarda kimdir spini ko'p bo'lsa, bittalab bosib yurmanglar. Buni oson yo'li bor. Spinga bir 2-3 sekund bosib tursalaring, o'sha mana o'zi avtomatikka ketadi. Mana o'sha avtomatikka ketyapti. 2-3 sekund bosib tursalaring, mana o'sha o'zgarib avtomatikka ketaveradi. Xo'p, kimda agar ko'payib to'planib qolgan bo'lsa, albatta. Xo'p, yana nima yangilik? Xo'p, oxirgi paytlarda xo'p, bu yerda ham zadani ko'p. Zadani, ya'ni asosiy YouTube. Asosiy YouTube. Qolganlari kanallarga a'zo bo'lish ham o'yinda bor. Xo'p, AirDrop wallet, ya'ni kashalog ochish bor edi. Xo'p, bu yerda kashalog ochish chiqqan. Ancha bo'ldi. Prosta shu o'yinda o'zida kashalog ochasizlar. Mana hozir odamni ko'pligining hisobiga ozgina Mimifi qatyapti. Xo'p. Bu yerda prosta kashalog ochasizlar, o'yinda o'zida sizlarga seed fraza beradi. Ya'ni o'yin shu kashalogda kodlanana beradi. Adashmasam 12 ta edi. 12 ta shu kodlarni saqlanib qilib qo'yish kerak mana. Mana 12 ta. Mana meniki turibdi. Mana o'zi ham yozib qo'ygan kopiya. Ya'ni shu kodlarni har doim saqlanib qilib qo'yinglar. Kerak bo'ladi. Xo'p, kashalog bo'yicha. Xo'p, mana bu yerda turibdi, depozit turibdi, withdraw turibdi. Ya'ni depozitda ozgina xo'p, Ethereum de solish kerak. Ya'ni kashalikka solish kerak. Hozircha shart emas. Bu nima uchun kerak? Xo'p. Kim birjada ishlagan bo'lsa, biladi. Biladi. Ya'ni xo'p. Masalan, qanaqadir kashalikdan qanaqadir summa, token, dollar, pulni boshqa yerga o'tkazish uchun hamma yerda komissiya oladi. Hamma yerda komissiya oladi. Bu yerda ham prosta bu kashalikdan siz o'zingizni kerakli kashalikingizga olish, jo'natish olish uchun xo'p, komissiyasi chiqishi mumkin. Shuning uchun bu yerga ozgina Ethereum tokenidan, ya'ni coinidan solib qo'yish kerak. Qanday qilinadi? Bu yerda mana depozitga borsalaring, xo'p, sizlarda kashaloglaringni xo'p, mana adresi chiqadi. Shuni kopiya qilib turib, xohlagan bitta
Branta Binance mi, OKX mi, Bybit mi, Trustwallet mi? Qaysi birjadan o'zlaring udobno bo'lsa ishlatib turgan bo'lsalaring, o'sha yerdan olib shu yerga ozgina tashlab qo'yish kerak. Xo'p, so'mda to'g'risi men so'm ishlatmayman, men Rossiyadaman. Shuning uchun men aslida rubl ishlataman. Qayerda rublda jak ko'payib ketsa, 300 rubl atrofida O'zbekiston so'miga adashmasam, где-то 30 ming, 50 ming so'm atrofida bo'lsa kerak menimcha, aniqini bilmayman to'g'risi. Ozgina tashlab qo'yish kerak, bu prosta komissiyaga. Lekin hozir shart emas. Hozir shart emas. Xo'p, kim sog'isi kelsa sog'sin, kim sog'isi kelsa, sog'isi kelmasa somasin. Bu hech kimga majbur emas, может bu kerak bo'lmasligi ham mumkin. Meni maqsadim sizlarni pul solinglar o'yinga unaqa-bunaqa deyishmas. Qachonki listing bo'lib o'tkazishga iloji bo'lgan paytda. Xo'p, Mimifidan уже menimcha aytdim. Xo'p, bu yerda o'sha pisho. Xo'p, keyingisi. Xo'p, Binance, Dox. Xo'p, Dox. Doksda, adashmasam 2 kun bo'ldi shekilli. Xo'p, boshida listing 21-kuni chiqish kerak edi, bo'lish kerak edi. Uni kechiktirishdi. Xo'p, 23-avgustga. Undan so'ng yana 26-avgustga kechiktirildi mana. Xo'p, birinchisini 21 deydi, bunisi yo'q. Xo'p, keyingisi mana 23 deydi, keyingisi 26 ga. Buni sababi nima? Sababi boshida qaysi aynan qaysi birja esimda yo'q. To'g'risi bittamikin ikkita birja deydi. Bittamikin ikkita birja deydi, faqat listing bo'lishi. Xo'p, undan keyin yana qanaqadir boshqa birja qo'shildi. Ashana hisobiga ham yana kechiktirishdi. Xo'p, undan keyin mana oxirgisi mana Binance qo'shildi. Binance da ham listing bo'ladi. Ya'ni hammasi bir vaqtda bo'ladi, ya'ni bir kunda o'sha bitta vaqtda bo'ladi. Bu meni o'zim fikrim, men shu o'qib tushunganim bo'yicha aytayapman. Ashya boshqa birjalar qo'shilgan hisobiga oxiri mana 26-chi bo'lyapti. Mana xo'p, boshidan o'qiydigan bo'lsak, обновление. Xo'p, prium заявок на бирже и кошелек тон Telegram будет открыт до 16 время 23 августа. Ya'ni 23-avgustgacha xo'p, ochiq bo'ladi, ya'ni Dogs o'yini ochiq bo'ladi. Undan keyin ham ochiq bo'lish kerak. Xo'p, 23-avgustgacha siz o'zingizga kerakli kashelukni ulab qo'yishingiz kerak. 23-gacha. Xo'p, undan keyin podacha заявок на некоссессионный кошелёк будет доступен с 8 утра по всемирному координатному времени 26 августа. Так и листинг состоится в 12:00 со время 26 августа. Оп, список бирж на листинг добавился Binance. Ya'ni birjalar spiskasiga, ya'ni Binance qo'shildi. Xo'p, do'stlar, tushundilaring degan umiddaman. Xo'p, kutamiz. Agar yana boshqa listing bilansa, yoki yana qanaqadir birjalar qo'shilmasa, nasib bo'lsa 26-da bo'lardi. Xo'p, eng shovshuvli xabarlardan biri. Men adashmasam, undan oldingi videoyimda ham aytdim. Hamster haqida, xo'p, sud bo'lishi mumkin. Xo'p, investorlar bilan kelisha olmayapti turgani haqida o'tgan videoyimda aytgandim. Xo'p, endi bunga bitta o'yin, ya'ni bump o'yini
Hozir buni ham ko'rsataman. Bu o'yinda ham silkasi ham mana pastda turibdi, tashlab qo'yganman. Bam o'zi bu ham xuddi shu hamsterlarga o'xshagan bitta o'yin. Xo'p, bular bir gol qildimi? Yo'q. Qanaqadir qasdi bormi bularda bilmayman. Eli prosta mana PR deyishadi, PR qildimi? Xullas post yozdi hamster investorlariga. Ya'ni nima deyapti? Ha, hamster avstraliyalik investorim, spustim rukam, no mi poddezhivayem vas. Вы не собираетесь упустить все, над чем вы трудились, даже несмотря на недовольство о том, что хамсы, возможно, не будут котироваться на бирже. Я инвестор Ларги Айтепта. Если что, пустой круг Кольблан Комайс Ларги Айтепта. Следа подыщи к нам из Айтепта. Оп. Бирда Айтепта. Может быть, хамстерларды биржаға қосмаслығылары мүмкін. Просто енді бұларды кәпір, ешкім ешнәрсе дей алмайды ма деген. Хоп, бұл ойынның номы Бамп. Бұл УМП-қа жазылады Бамп. Бамп здесь, чтобы спасти положениями, приглашаем всех инвесторов, хамстеров. Присоединиться к нашему космическому кораблю и отправиться на Луну. То есть, Бамп айтапты, кем инвестор болган болса, хамстерге депті, агар сіздерге пул бермеймін деген болса, бізге қосылыңдар, біз сіздерге жәрдем береміз. Деп, олар инвесторларды өздерінің тарапына өздерінің тарапына өткізіп алмақшы болыпты. Мы не даем пустим обещания, наши позыватели уже получили свои ваучеры и успешно продали их за тон, а теперь нас ждет один из крупнейших дропов Энфита не за горами. Яне бюрда дьябта, без пустое обещание вермимес, O'zbekchasiga bizlarni aldamaymiz deyapti xullas. Aytyapti, biz o'zimizni o'yinchilarimizga уже bir marta nima berganmiz, podarka berganmiz, ya'ni ton NFT bergan. Bu bump ancha bo'ldi. NFT bergan. To есть birinchi marta bergan. Kelajakda yana berish niyati bor hozircha. Ya'ni Adinis Krupnish Hidropov NFT не за горами. Ya'ni uzoq emas, yaqinda bo'lishi mumkin deyapti. Xo'p, prosta bularni maqsadi aynan nimaligini bilmadim. Qanaqadir PR qilyaptimi, o'yin qilyaptimi или qattan seriozni ketyapmi bilmadim, lekin shuna qilib post chiqargan bu bump o'yini. Xo'p, qo'ygani mana turibdi, kanalda o'qisalaring bo'ladi. Xo'p, endi bump o'yini bo'yicha. Bump mana bu yerda silkasi turibdi, mana o'yinga kirish uchun bump deb yozib qo'yganman. Bump o'yinida nima qilish kerak? Bump o'yini. Bu yerda hech qanaqangi qolgan bu ham oson o'yin to'g'risi qolgan o'yinlarda qangi judayam qiyin emas unaqangi qiyin emas. Bu yerda основной har 6 soatda bir marta kirish kerak xolos. Ну, agar kimi vaqti bemalol bo'lsa, kirib mana topilga o'ynab tursalaring bo'ladi. Vaqtlaring bo'lmasa, har 6 soatda kirib, to'plangan nimalarda to'plangan balansni prosta olib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Bu yerda qaranglar, bu yerda bitta kerakli narsa bor. Bu yerda boost sotib olish kerak, ya'ni sotib olish kerak pulga emas, mana o'zini tokeniga, ya'ni to'plangan o'zini tokeniga sotib olish kerak. Shuni bir marta olsalaring
Bu yerda mana 2x, 3x va 5x bor. U 5x adashmasam, hop 200 millionida. Mana endi 3 kun qoldi, 3 kun 15 soat qoldi. Bu narsani 1 oyga sotib olinadi. 1 oyga sotib olinadi. Bu mana birinchisini sotib olsang 2x bo'ladi, uchinchisini sotib olsang 3x bo'ladi mana. Ha, uchinchisida 5x bo'ladi, ha, bu ikkinchisi. Bu adashmasam 200 million edi. İkincisi 30 million, birincisi o'sha 4 million. O boost nima beradi? Bu boost, ya'ni 2x 5x. Bu yerda mana qaranglar. Soat ketyapti mana. 5 soat 58 minut. Har 6 soatda to'planadigan puli bor. To'planadigan puli bor, mana o'zi to'playapti. Mana o'z bu yerda hisoblaydi hammasini. To'playdi. Endi mana o'rtadagi bor, tabs deb degan, ya'ni tablga mana qo'shilyapti tablga. 5x da, 5x da xo'p 5 million beradi. 5 million. Ya'ni har 6 soatda. Qolganlarda ozroq beradi mana shu. 3x da ozroq, 2x da yana ham ozroq. Shuning uchun mana shu pusti pul to'plab, ya'ni o'zini tangasini to'plab olishdanga juda maslahat beraman. Iloji boricha sirasi 5x ga harakat qilib, iloji boricha shuni olganlaring juda yaxshi. Sababi bu faqat 1 oyga beradi. 1 oyga, ya'ni 1 oy sizlarda shu narsa yonib turadi. 1 oy. Yi bir kunda 2 marta kirib kelsalar yetadi, to'g'rimi? Yo'q, 2 marta kiraman, ertalab kechda. Keyin bu yerda ham task bo'limi bor. Ya'ni zadaniyalar klanlarga, o'yinlarga, kanallarga, o'yinlarga to'plab tikka qilish bu yerda ham bor. Xo'p, undan keyingisi community bor. Community, ya'ni o'zini kanaliga o'zining kanalidagi zadaniyalar chiqadi. Xo'p, bu yerda daily, ya'ni har kunlik zadaniya bor. Xo'p, mana bu, ya'ni 3 ta narsa turibdi, 28 kun, 56 kun, 84 kun turibdi. Mana shu narsa oldin yo'q edi. Bu ham yaqinda chiqdi. Yaqinda chiqdi. Ya'ni post obnovleniya chiqdi. Ya'ni men tushunishim bo'yicha 28 kun bo'lganda mana birinchisiga qanaqadir bitta priz sunduk tipa priz podarok beradi. Xo'p, 56 kun bo'lganda mana ikkinchisiga yana bitta beradi, keyingisi 84 kun bo'lganda. Menda o'zi 15 kunmikan, 20 kunmikan, bu har 30 kunda уже обновление bo'ladi. Ha, har 28 kunda obnovlenia bo'ladi. Ya'ni 28 kunga borganingizdan keyin o'sha yana siz birinchi kunga qaytib qolasiz. Men gideta 15 kunmi, 20 kun atrofi dedim. Shu obnovlenia bo'lgandan keyin yana 0 ga, ya'ni birinchisiga qaytib qoldi. Xo'p, sizlar o'ylamanglar, bu 28, 56, 84 kun juda uzoq bizga yetish yetmasligi deb. Bo'lgandan keyin bu obnovleniyadan keyin уже shu yana joyiga qaytib qoldi. Mana o'sha endi 10 kun bo'libdi. Orada agar 1-2 kunlarni qo'shmasam, kirsalaring ulgisizlar degan umiddaman. Bu game joyi bor, hali bu yerda ochilgan yo'q. Hali bu yerda ochilgan yo'q. Yaqinda ochilishi kerak, kutyapmiz. Xo'p, endi NFT bo'limi, ya'ni NFT. Xo'p, bu yerda chota qatayapti menimcha. Xo'p, NFT bo'limi. O'yin ham ozgina qatib turibdi. Siqilmaysizlar, bo'g'ilmaysizlar. Sabab bu yerda ham odam ko'payapti. Bu yerda o'sha ochmayapti ekan. Xo'p, men aytganimdek, bunga bir marta drop bergan, ya'ni NFT bergan. NFT bergan. Bu yerda NFT'ni olib sotsa bo'ladi, ya'ni NFT'larni sizlarga bergan bo'lsa, MoI NFT'da turadi.
uni sotsalaring bo'ladi. Endi bu yerdan sotib olsalaring bo'ladi. Hozir ochmayapti. Keyinroq slashdan ochsa kerak menimcha. Ya'ni NFT beradi. Shuni shu o'yin o'zini ichida oldi sotdi qilsalaring bo'ladi. Xo'p, oldi sotdi. Nimani hisobga oldi sotdi? Ton asosida bo'ladi. Ya'ni balanslangan ton bo'lish kerak. Endi sotsalaring tonga sotasizlar, endi olmoqchi bo'lsalaring tonga sotib olasizlar. Xo'p, hozir ochmayapti. Keyin kirsalaring ochsa kerak. Xo'p, tepada mana bu yerda chekkada turadi. Mana kashlovlaring ulab qo'ysalaring bo'ladi. O'zlaring kashlovlaring, men ulangan. Xo'p, menimcha bam to'rishda ham bam to'rish to'g'risida ham kerakli ma'lumotlarni berdim. Xo'p, bugungi yangiliklarimiz shu. Kirmaganlarga juda taklif beraman, mana Memefi bilan bankga ham kirib qo'yishdi. Xo'p. Bitta narsa o'rtoqlar. Agar hamsterchilar ko'rib turgan bo'lsa shu videoni, iltimos sizlarga. Agar raz maqsadlaring shu o'yinlar orqasida ozmoq pul topish bo'lsa, faqat bitta hamsterga ishonib qolmanglar. Bu gapim bilan men hamster bo'lmaydi, oz pul beradi, ili vaqti pul bermaydi demoqchi emasman. Mana endi masalan to'g'risi mana 50 to'yim bor. 50 ta. Bosh yoz beganman. Bu yerda yana bir kitasi bor. Ularni qo'shmasa dash 50 ta. Sizlarga 50 ta o'yin o'ynanglar deyish maqsad emas. Xolasalaring bitta o'yinlar, xolasalaring ikkita, xolasalaring 10 ta, xolasalaring ming o'shab 50 ta. Rasm maqsad shu o'yinlarni orqasidan pul topish bo'lsa, iltimos hatto kamida bir 10 tasiga kirib qo'ying, xohlaganlaringga. Agar pul topish bo'lmasa, o'zingiz ham bilasizlar, xohlaganlaringcha hamster o'ynanglar. Men demoqchi bo'lgan gapim, o'tgan videomda ham aytganman, faqat hamsterga ishonmanglar. Hamster ham o'yin, shu qolgani ham o'yin. Hammasi bir xil o'yin. Hammasi bir xil o'yin. Masalan, hamsterga 1000 dollar beradi. Ya'ni Memefiga 1000 dollar beradi. Ili bank o'yiniga 1000 dollar beradi degan joyi yo'q, yozib bergan joyi yo'q, aytgan joyi ham yo'q, qonuniy unaqa joyi ham yo'q, to'g'risi chiqaverdi. Mo'sht hamsterga 1 dollar beradi, mo'sht Memefiga 1 dollar beradi, mo'sht boshqa barcha o'yinga 100 ming dollar beradi, 1 ming. Buni hech kim bilmaydi. Shuning uchun faqat hamsterga ishonmanglar. O'ynamanglar emas, o'ynanglar xohlaganlaringcha. Lekin faqat bitta hamsterga o'ziga ishonib qolmanglar. O'yin to'g'risi 100 mingta. Menda 50 ta o'yin bor degani, men faqat 50 ta o'yin o'ynayman degani emas. Men masalan kanalimga yozib tashlab qo'yganman. Mana. Xo'p, qayerga yozganman? Xo'p, mana pastga yozib qo'yganman. Каждый неделя обновление. Ya'ni bu o'yinlar hammasi zo'r degani emas. Men o'ynayap turgan o'yinlar. Men har hafta obnovlenie qilaman bu o'yinlarni. Qanday obnovlenie qilaman? Har bittasini o'zimning kanaliga kiraman, novostilarini o'qiyman. Xo'p, internetdan qarayman novostilarda bu o'yin qayerdan kelib chiqqan, kim ishlab chiqqan, xo'p, investorlar qanaqa, ko'p pul berish ehtimoli bormi, yo'qmi? Hammasiga qarab, o'qib shunga qarab har hafta obnovlenie qilaman. Shuning uchun o'rtoqlar, faqat bitta hamsterga ishonmanglar iltimos. Iloji boricha boshqa o'yinlarga ham qiziqib qo'yinglar. Raz shu o'yinlardan o'ynab pul topish maqsad bo'lsa, agar prosta po kayfu bo'lsa, пожалуйста, xohlagan bitta o'yinlarni o'ynanglar, yesu. Hammaga omad, hammaga rahmat. Sog' bo'ling.